ikki yildan buyon mamlakatimizda yashil makon umummilliy loyihasi amalga oshirilmoqda ma'lumotlarga qaraganda o'tgan davrda bir ming ikki yuz gektardan ortiq yashil bog' va istirohat bog'lari ko'cha va yo'laklar bo'ylab bir million gektardan ortiq yashil maydon barpo etilgan joriy yilning kuzgi daraxt ekish mavsumi 25 oktyabrdan boshlandi va uning doirasida 85 million tup ko'chat ekish rejalashtirilgan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida bektemir tumanidagi 346 sonli maktabida ko'chat ekish ishlari amalga oshirildi <laughs> azaldan xalqimiz yaxshi niyatlar bilan daraxt ekib bog' yaratgan ayniqsa o'sib kelayotgan yoshlarni tabiatga bo'lgan muhabbatlarini oshirish maqsadida bunday tadbirlarning o'rni muhim bektemir tumanidagi uch yuz qirq oltinchi maktabning yuqori sinf o'quvchilari ko'cha tekish tadbirida ishtirok etishdi kuz mavsumida sakson besh million daraxt ko'chatlari e, ekish rejalashtirilgan butun respublika bo'yicha poytaxtimizda esa bir million e, daraxt ko'chatlari ekish rejalashtirilgan jumladan shu bektemir tumanida ikki yuz o'n bir mingdan oshiq daraxt ko'chatlari aynan shu kuz mavsumida ekish rejalashtirilgan va bu aksiyani o'tkazishdan asosiy maqsadimiz shu yashillikni ko'paytirish ya'ni ko'kalamzorlashtirish umuman har bitta daraxtni inson salomatligi uchun muhimligini har bitta aholiga har bitta unib o'sayotgan yosh avlodga tushuntirishdan iborat ekilgan navnihonlarni parvarish qilish masalasiga ham alohida e'tibor qaratilgan aniq bo'lishicha ushbu mevali daraxtlarni maktabning yuqori sinf o'quvchilari parvarish qilishadi rejaga ko'ra tumanning qolgan ta'lim muassasalarida ham mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekiladi maktab o'quvchilarining o'zlari ushbu xayrli tadbirda ishtirok etishganidan mamnun olma ko'chatini <manyolimekot> ekdim Men bu loyihada qatnashganimni, ishtirok etganimdan men juda ham xursandman bu maktabimizda bolalar uchun bu qoladi bu yerda qurib qolmasligi uchun tagini umshlatib suv quyib turaman yana bir ma'lumot bektemir tumanining ta mahallasida daraxt ekish aksiyasi tashkil qilinishi rejalashtirilgan ushbu reja doirasida 5000 tub daraxt ekiladi yoshlarni milliy qadriyatlarga sadoqatli qilib tarbiyalash ona tabiatga muhabbat ruhida kamol toptirishda bunday tadbirlarning o'rni muhim Brustar, brustar.